Barchaga assalomu alaykum. Agrotexnika bozori kanalining hurmatli obunachilari, bugun sizlarga Lemken pluglarini video обзор qilib beramiz. To'liq обзор qilamiz. Lemken Urpal 7, Lemken Urpal 5 to'rt korpusli pluglarimiz kelgan, sotuvda bor, taram-taramlilar ham bor. Hozir YouTube kanalimda siz mana shu video ostiga bir dona layk bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Xo'sh do'stlar, videoni boshladik. Birinchi bo'lib sizlarga Lemken Urpal 7 to'rt korpusli plugni tanishtirib o'tamiz. 3 plus 1. Mana shu plugimiz, ko'rsanglar bo'ladi, hashlari hamma joyi zo'r. Mana hamma joyi zo'r, balonlari 3 plus 1. Ariollaga va o'shanga o'xshash bo'lgan traktorlarga, Pumalarga, New Hollandlarga zo'r plug. Narxi 19 ming dollar, kelishtirib beriladi. O'zbekistonda ishlamagan, Germaniya davlatlarida ishlagan. Hamma joyi заводской plug. Ko'rsanglar bo'ladi. Отвал lar qalinliklari, прикплужный, hamma joyi zo'r, balonlari, silindrlari заводской, kelishtirib beriladi. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'lda. Mana navbatdagi plugimiz Lemken Yurpal 7 taram-taramli. Ko'rsanglar bo'ladi, silindrlari. Прикплужный отвал yangi. Bular ham заводской, hammasi qalin-qalin отвал lar. Hali yangidek. Hashlarini ko'rsanglar bo'ladi. Bu 4 korpusli, ya'ni 3 plus 1 emas, 4 korpusli, bitta korpus qo'shsanglar 5 korpus bo'ladi. Xo'sh, balonlari ham hamma joyi zo'r. Xo'sh, navbatdagi plugimiz bu ham Lemken Yurpal 7, uzunroq отвал li. Bular ikkalasi bir xil narxlari. Xo'sh, mana yonda silindri bor, захват silindri. Bu yoqda ham silindr bor, bunga ulangan. Так, bu ham to'rt korpusli, besh korpusli qilsanglar ham bo'ladi. To'rttalik qilib ham Ariollaga, 150 talik ot kuchilarga bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Uzunroq отвал, lemix долото si yangi. Uzunroq отвал ko'p keng joy oladi, kattaroq. Buni narxi 17 000 dollar, kelishtirib beriladi. Navbatdagi plugimiz bu ham xuddi shu modeldan, faqat отвал i qora, ya'ni yomg'irda zanglagan. Отвал lari lekin qalin, mana ko'rsanglar bo'ladi. Plug ideal darajada, buni ham narxi 17 000 dollar, kelishtirib beramiz. Mana ko'ringlar, hashlarini ko'rsanglar bo'ladi. Balonlari, Lemken Yurpal 7 qasini ko'rsanglar bo'ladi. Bunda так половой доска ni uchi yangi. Ya'ni narigisi ham yangi. Xo'sh, mana silindrlari bor. Silindrlari ham yangidek, hashlari hali заводской plug. O'zbekistonda ishlamagan, Yevropada ishlagan. Navbatdagi plugimiz Lemken Europal 5, Germaniyada ishlagan, O'zbekistonda ishlamagan. 60-70 traktorlarga, New Hollandlarga juda ham zo'r tushardi. 120 tadan 150 ta ot kuchigacha bemalol ishlatsanglar bo'ladi. 4 korpusli, ya'ni 3 plus 1. 3 uchtalik qilib ham, to'rttalik qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. Mana hashlari, bu захват lari hammasi заводской. Buni narxi 17 ming dollar, kelishtirib beramiz. Narxlarini chiroyli qilib beramiz. Navbatdagi plugimiz Lemken Europal 5, bu ham bu yangidek, ozgina ishlagan deb o'tilmoqda. Ko'rsanglar bo'ladi. Hashlari, balonlari, bu ham 3 plus 1, to'rttalik, uchtalik qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. Buni narxi 19 ming dollarga qilib beramiz deb o'tilmoqda. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rt, besh, oltita plug. Hozir yana plug ko'rsataman sizlarga. Так, bu yoqda press apparatlar. Yana ikkita plugimiz bor. Hozir sizlarga ko'rsataman. Videoni boshidan oxirigacha ko'rayotganlarga hammaga rahmat. Mana shu video ostiga bir dona layk bosib qo'yinglar. Kanalimiz rivoji uchun hissa qo'shgan hisoblanasiz. Xo'sh, mana bu ham Lemken Europal 7, O'zbekistonda ishlamagan, holati juda ham ideal darajada. Mana hashlarini ko'rasizlar. Bu yoqlar hamma запчасть ini ko'rsanglar bo'ladi, balonlari ham четкий turibdi. Mana silindri. Buni narxi 18,5 ming dollar, 18 ming dollar bo'lsa berib yuboramiz. To'rt korpusli plugimiz. Navbatdagi plugimiz ham Lemken Urpal 7, O'zbekistonda ishlamagan, Germaniya va Yevropa davlatlarida ishlagan. Xo'sh. Bunda отвал yangi, грудь va pichog'i. Keyin mana bu половой doskani oxiridagisi yangi. Mana, ko'rsanglar bo'ladi, holatini juda ham ideal darajada. Narxini 19 ming dollar, kelishtirib beriladi. Kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Xudo xohlasa, kelib narxlashsanglar, kelishtirib beramiz. Ha, четкий plug. Marhamat, mana shu videoni boshidan oxirigacha ko'rganlarga hammaga rahmat. Video ostiga bir dona layk bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun eng katta hissa qo'shganlardan hisoblanasiz. Hammaga omad.